Va keyingi videoda esa biza mana shu joyda bekinmachoq qilamiz. Именно mana shu 10 ta bloger va mana shu videoda 30 ming layk bo'lsa, bekinmachoq videoni сразу chiqarib yuboraman. Поэтому obuna bo'linglar va layk bosinglar. Hamma assalomu alaykum, do'stlar. Sizlar yanada Baburella kanalidasiz va bugun biza bekinmachoq videosini olamiz. Let's go! Va biza sizlarni mehmonlar bilan tanishtirib o'tamiz. Let's go! Go, man! 10 minut vaqt beriladi. Biz esa o'yinni boshladik. Let's go! Ular o'rtoqlar, biz уже berkilishni boshladik. Hozir, bilasizlarmi, street test bilan biz birga bekinmoqchimiz. Qayerqa bekinamiz? Qayerqa bekinamiz? Mametchi, Mamet bo'lmaydi, man. Короче, hozir bekinma joy boshlandi. Bitta deb joy topishim kerak. Qarab ko'ring, 10 minut vaqtimiz bor. Короче, man Jeko akamni kutib turman. Bitta joy. O'shanda hozir ko'rsataman. Siz ketaveringlar. Motor? Есть. Короче, telefon, powerbank. Man hozir tepaga chiqaman. Короче, hech kim topolmaydi o'zi mani. Shu paytgacha tutqizmaganman bekinma joyda. Tutqizmayman manimcha. Xullas, do'stlar, biza Shahriz aka bilan bekinamiz. Да, biza Lekin bilmayman qayerda. Короче, bo'yimiz зазор ni bitta интересga давай. Man kadrdaman, kadrdan chiqib ketding. Qayerga boramiz? Qayerga bekinamiz? Давай самый tepasiga chiqaylik-da, там kayf qilib Keyin ko'ramiz, a? Bo'ldi, keyin olamiz. Bo'ldi, let's. Do'stlar, bizning ishtirokchilarimiz bekinyapti. Lekin o'yinni boshlashdan oldin bitta narsa aytib ketishim kerak. Men bitta o'zim qiynalaman qidirishga, поэтому legenda, legenda, afsona Omonxonchik men bilan bo'ladi. Futbolkangiz kuchli ekan, nima bu? Aytib ketasizmi? Ладно. Do'stlar, Шум bermanglar, шум! Do'stlar, bitta narsa aytib ketishim kerak. Призовой фонд bo'ladi. Necha ming obunachi mana shu videodan kelsa menga, shu miqdorni 200 ga ko'paytirib, g'olibga beraman. Misol uchun 5 ming bo'lsa, 1 million beraman. 10 ming obunachi kelsa, 2 million beraman. Поэтому hozirgina obuna bo'linglar. Chetga bekinishga Qaror qildim. Ana. Uy. Voy, nima joy. Foydali. Voy. Kim topadi? Kim topadi mani? Bo'ldi. Короче, bolalar, Omonxonni съёмка sida ham shunaqa qilib yutib ketgan edim. Man ustimga mana bu junlarni yopib yotib olaymikin deb o'ylayapman. O mana chiki, o mana chiki. Bu mana suv. Voy, jinni o'qopsiz, jigarim. Ko'taradimi? Ko'tarmaydimi? Ko'tarmaydi, ko'tarmaydi, ko'tarmaydi. Ketdi, ketdi, ketdi. Ketdi, ketdi. Bu bizni joy, man topdim. Tepaga chiqardi-yu, anaqa batut matutlar taraf qattu o'sha. Mana bu tepasimi, eng tepasi? O'shitga qayerdan chiqadi aka mana shu tepalarga? Ahror, идём, bo'ldi, topdim man. Ahror. Yashim olaylik, san borib tur. Topdimi? San bor uyingga, san qo'rqityapsan. Должен вас снимать, когда вы. San должен, san operatorsan, bor uyingga. Ey, chat aytinglar, operatorga sani bersan. Просто mana bu ketsin, borgin uyingga. Iltimos, borgin. E, U eski joy yaxshi. Voy. Uni topdik. Qalay? Yotaverasiz. Bo'ldi, mashina ekanman. Короче, bolalar, mana bu Omonni videosini ustimda yopib yotgan jinni hozir mana bunaqa ko'rinishda. Pastga qarab turibman osilib, прикинь. Qanaqa ilib qo'yishgan bo'lsa, men ham xuddi shunaqa ustimga kiyib ilib oldim. Men не знаю, balkim topa olmasa kerak. Hali ham joy topishga ulgurmadim, bilmayman nimadir qilaman. Yordam bera olinglar, qayerda joy topsam bo'ladi. Man boshqalar yordam berib, o'zim qoldim. Tursam ekan pastga sezib qoladi deb. Okey, mana shu yerda qolaman, joy qidiraman. Sizlar meni ko'rmadinglar? Man sizlarni. E, buni свет o'chir, свет o'chir, свет o'chir. O'chmayapti. Xullas, do'stlar, biza 3-etajga Shohriz aka bilan bekinib oldik. Uchinchi etaj emas bu. Это пятый или шестой, брат. Pastlikda qani? Voy! Bular juda ham tepalikdek chiqib oldik. O'shanga hozir qisib jimgina o'tiribmiz. Нас не найдут, брат. Mapu. Antan ko'radi mani. Bozorchi. O kelmang bu yoqqa. O nima kelyapsiz? Kelmang bu yoqqa, nima kelyapsiz? Hozir tez kelyapti, joy topolmagandan. O nima bormidi? O topmaydi. O topoladi. Boring, yo'qol. Серьезно? Серьезно? Hali jinni joy topishdi ham Jeko yotgan joyini qaranglar. Ya, пиздец грязный же. Похуй. Ustim kir bo'lib ketadi lekin. Ay ay ko'rdim. Ay ay. O'rtoqlar, ahvolimga e'tibor bermaysizlar. Hozir tepadagi narsani tagiga bekinib oldik. Juda ham tor joy. Men bilan Javohir. Ay, xullas men o'zimga комфортный joyda yotib oldim. Ozgina cheaterlik qilamiz. O'yinda haqqoniy bo'lsa qiziq emas. Hozir taqiqlangan xonaga kirib, birpas o'tiramiz. Kiramiz. Bo'ladi. Mana birpas o'tiramiz. O, divan bor ekan. Mani komfort bitta qolar ekan. To'g'ri, 1 million 2 million xullas qancha qo'ygan bilaman. Ular baribir kirmaydi bu yoqqa. Do'stlar, biza aytdilar то, что hamma bekinib bo'ldi. И biza o'yinni boshlaymiz. Biz o'yinimizni boshlashimizdan oldin sizga Wendy's va Cola bilan sovg'a tayyorlab qo'yganimizni bilasizlarmi? Qanaqa sovg'a desanglar, bu 31 dekabrgacha 50% chegirmali super aksiya. Biza xalq uchun degan yangi setni atigi 25 ming so'mga taklif qilamiz. Shu narxga siz 100% naturalniy va sifatli mol go'shti burger va muzli kola xarid qilsangiz bo'ladi. Agar mabodo tovuq go'shtini ko'proq yoqtirsangiz, butun tovuq filesidan bo'lgan klassik va achchiq setlar bor. Ochiqchasi aytaman, men даже maktabni столовой siga kirib ovqatlansam qimmatroq bo'ladi. Sizning o'rningizda bunaqa aksiyani qo'lga kiritishni ulgurardim, chunki aksiya cheklangan. Shuning uchun tez-tez Wendy'sga kelib, xalq uchun degan setni xarid qilinglar. Biz esa o'yinni boshladik. Ey, очки. Bobrov, siz birinchi etajni qaraysizmi yaxshilab? Bo'lsa ketdik. Так, tez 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 qilish kerak do'stlar hammasini. Ey, Maqsud! Sumkani fonarok olib bergan, fonarni olgan. O'rtoqlar, men bu berkinmachoq bo'lishini bilib, fonarok kelganman. O'rtoqlar, kommentariyga omoqin yozinglar. Kommentariyga omoqin yozinglar. Alishaman. Просто bitta narsani xalq bilishini xohlardim. Bobrello gay. Bu yerda, наверное, hech kim bo'lmaydi deb o'ylayman. Ey, operator. Mana fonarni ko'rasizmi aka? Qarang, qarang, просто o'rnini, o'rnini. Ketdik bo'lmasa. Bu yerda yo'q. Qum orasiga kirib olgan gay. Bobrello o'zi birinchi etaj yaxshilab qarang, hop, men ketdim keyin. Birda ko'p joyda bor, topishingiz kerak. Xullas do'stlar, Omonxon bilan Boburov nariyada pastda. Nariyoqqa ketishdi hozir. Короче, ko'timiz tegdan o'tib ketdi-da. O'chir, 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 o'chir. Да, bu safarga bolalarning omadi keldi va Omonxon ularni topmadi, lekin biza hali ular bilan ko'rishamiz. Xo'sh, davom etamiz. Спокойно, спокойно. Muhimi hamma tinchlik qarab chiqsak bo'ldi. Muhimi karillamaymiz, chap. Mana esa birinchi etajda Lego va zipline qarab hech kimni topmadim, lekin men o'zimga ishonaman. O, паника qilmalaring. Xo'p, 100 so'z bilan batutda kimdir bo'lishi mumkin. Shu batutda bo'sh joy borgan bilan. O'rtoqlar, Omonxon kelyapti hozir. И, ovoz chiqarib qo'yishdi. Ovoz chiqarishyapti ichkarida. Просто mashina tagida kimdir bor esoz, просто qayerdan tushganini tushunmayapman. Короче, блин, batutda kimdir kirib olgan deb o'ylayapman. Kirib olgan bo'lsa ham mayli. Javohir aka uka va Jeka yutqizishga ozgina qoldi, lekin Omonxon batutga keyinroq kirishga qaror qildi. Bu yerga chiqish mumkin emas edi вообще. По идее. Mana shu kimdir o'tiribdi 100%. O, chiq! Zafar shu yerda o'tiribsan, men bilaman. San men seni ko'ryapman, ukamchik. Zafar bilan jo'nashib Agar bizani topishmasa, men Zafarga o'ylayman. Так, давайте bu yerda aylanamiz, а потом Bolalar, короче, mana bu yoqqa bekinaymi deb o'ylayapman. Паника qilmalaring. Паника qilmalaring. Och. А есть сюда? Слышь? Mana bu kim tushsa bo'ladi ekan. Короче, bu yerda точно hech kim yo'q, поэтому biz, наверное, tepaga chiqamiz. Спокойно qidirib boramiz. Muhimi qidirgan narsani qidirish kerak. Hamma chiqdik. Oybek aka, berkingan bo'lsangiz topdim, братан, yoki yo'q deyapsangiz boring ham. 1 2 3 bo'l boraman. Voy! Yo'q, yo'q, men bu yerda bekimaganman, bilmayman. Yo'q, siz men kelmasdim, просто jinlar joy qo'yib ketaman. Omonxon o'sha kimdirni topdimi deyman, chunki ovoz aytayotdi tepadan. Birinchi. Xullas o'rtoqlar, Честный, qarang, biza честный o'yin bo'lishi tarafdorimiz. Ey, yo'q demadik, ko'rdinglarmi? Halol bo'ldi, like bosinglar o'shanda. Xullas o'rtoqlar, Oybek aka bilan street test topildi. Ming afsuski. Hamma davom etamiz. 100% mashina ichida kimdir bo'ladi. Tushamiz, ketdik. Tushishga qo'rqaman. Mana mana oyog'imdan torting. Oyog'imdan torting. Tushga torting, oyog'imdan torting. Bobrello, o'tir, nima qilyapsiz? Pastda hech kim yo'q. Yo'q, yaxshilab qaramangansiz. Брат, 100%. Nechtani topdingiz? 0, sizchi? Men ikkita topdim уже. Do'stlar, biz hozir 3-chi Siz bot qidirmoqchimisiz? Men qidirdim hozir, yo'q bu hech kim. Yo'q, mana qidiring. Брат, реально там pastda birinchi etajda hech kim yo'q. Bo'ldi. Masin boshqa gapiring. Nima bo'lsa ham, men bugun 1 million so'mni bergim kelyapti. Odam bor ekan. Men mas. Men topdim. Qayerdan men o'tda o'tdim-ku. Yo'q, ko'rinmadimmi? Yo'q. Maskirovka qanaqa? Yo'q, pastga qarab oyoq ham yo'q-da. Voy, men yutmoqchi edim. Просто гений bo'lish kerak, гений. Mana buni qara, terlab ketdi. Просто lekin o'rtoqlar, mana bu jinni qaranglar o'rtoqlar. Buncha jinni ichida men to'g'ri desam turamagan bo'lardim. Shuning uchun alohida Gambitga resept kommentariy yozinglar va men o'z Gambitga kashf keltirish uchun 5 va biz esa davom etamiz. Ket, vaqt ketyapti. Брат, nima topib olishdi sizni? Ha? Nima bu yerda o'tiribsiz? Bu yerda Так, do'stlar, biz hozir ikkinchi etajga o'tdik. Omonxon o'sha uchinchi odamni topdi, men ham kimdir topishim kerak 100%. O'rtoqlar, Babrello ham kelyapti hozir mana bu yerga. Hozir Нормально. Так, batutni tagiga o'tish mumkinmi? Hozir ko'rasiz. Короче, batutni yonida hech kim yo'q edi. Hozir ko'ramiz kimdir bormi bu yerda yo'qmi. Просто o'tib ketishdi. Javoh ko'tini karcher bilan yuvgan shekilli, chunki уже 2 marta oldidan o'tib ketib, uni ko'rmadilar. Ne? Attraksion ichida hech kim yo'q. Так, пока что men hech kimni hali topmadim, поэтому g'alati his qilyapman o'zimni. Mana shu odam bor, qaranglar. Omonxon 100% shitdik. Shu joyda obunachimning yuragi tezroq urishni boshladi. Boshim. Ay, ketgan. Mana shu ichiga kira olishgan. Kiring, men erinmasdan shu ichiga. Ha, lekin oxiriga kiraman. Hali bunaqa joylar ham bor, deylar. Qanaqasiga mana shu hech kim bo'lmasligi mumkin? Xo'sh, mana bu yerdachi. Yaxshilab qarab chiqamiz ichiga. Ahror, YouTube kanaling shu yerdami? Uzr, uzr, uzr do'stlar, uzr, uzr, uzr. Muhim momentni aytib o'taman. Qoidalar bo'yicha texnik xonalarga kirish mumkin emas. Kamera, дай kamera. Do'stlar, hozir kimdir topaman degan umiddaman. Nimaga hech kim yo'q? Вообще qiyin bo'lyapti, реальный. Bobrello, nechta topdingiz? 0. Bu yerga kirish mumkin emas deydi. Men faqat ishga qilish mumkin-da. Telefonni ber. O'sha saniyada kimga chiqsa olsin, telefon tiqamiz kamerasida, ko'rinasin. 1 2 3. Kavlashdi. Ovoz chiqdi-yu. Ovoz chiqdi-ku. Endi ko'ramiz, qani kim ekan. Nima ovozi chiqdi? Ushlab tur, ushlab tur. Hech kim yo'q. Yo'q. Oh my god, topishdi. Oh my god. Ovoz chiqadi, ovoz chiqadi. O'rtoq, o'sha to'rtinchidan topdim. Qanaqa qilib men hali 0 ta topdim, Omonxon o'sha to'rtinchisini topyapti. Я походу тупой реально понял. Bobrello, ora-orada odam topib turing, xo'p? Birinchi etajda odam yo'qmidi? Shu joyda men o'zimga ishonchim yo'qoldi, lekin men taslim bo'lmayman. Ket, ket, to'xtala, qidirish davom etamiz. O'zi bu Bobrello berkim o'chog'mi yoki Omonxonnimi? O. Qidiring Bobrello. Ya, bu yerda kapak emas. Bu yerda berkinglar o'tkazdirchi. Oyna orqasi bo'sh emas, demak oyna orqasi kim berkinmagan. Mana bularni orasiga, ha? Tekshirib kelsa kerak to'g'ri deyman, ha? Mana ushlab turinglar. Ustingizdan bosib o'zinglar chiqinglar. Ay, bu Ustingizdan bosib o'zinglar chiqinglar. Yoki kimdir ustini bosdim deb u sabr qilib chidabdi yoki hech kim yo'q. Thank you my brother. Yana bir bor birinchi etajda o'tdik, hech kimni topamadik. Men o'ylayman, слишком, слишком Yaxshi bekinganda bolalar. Qanaqadir qilib mana shu o'tish mumkin deyman. Qanaqadir teshik bo'lishi kerak. Может, mana bu yerdan o'tib pastga tushganlar. Nima ushlab turchi? O'rtoqlar, Boburello kelyapti yana. 2403. Mana, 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 mana tipa mana shunaqa qilib O'tib ketish mumkin. Kimdir Men bo'lsam 1 million agar priz bo'lsa, men yuragimni berib yutardim. Давай, Свет. Блядь, тут никого нет. Что-то man hech kimni topamayapman. Как будто bu mashinani kimdir bor dedi. Прикол qilamizmi? Жесткий. Baqiramiz. Kimdir как будто tomga chiqib qolgandek. И стоп. Man labirintli joyga Boburello chiqmadi. Ketdik o'rtoqlar. Endi esa batutni tagidagi bolalarni omad tarifi tugab qoldi. Endi nima bo'lganini o'zlaringiz ko'ryapsizlar. Ko'ryapman. Ey, kim bu? Короче, qanaqadir ko'ryapman, lekin tushunmayapman. Anaqa kim kimligini tushunmayapman. Yo'q o'tiribdi hali ham. Короче, всё. Do'stlar, men ketdim, men qaytib chiqmasam, mani oxirgi videom. Ey, chiqing. Ha, Zafar! Zafar! Ey, baribir chiqamiz hozir. Vaqt keling. Кто это? Zafar! Javob! Ой, ебаный, я тебя вижу, иди сюда. Javob! Javob! Javob bilan Zafarni batutni tagida topdim. Lekin men oldilariga kelmaguncha ular chiqmadilar. Qiynayapti, deyman javob. Shuning uchun полный kir bo'lib chiqdim o'tdan. Zafar, bu yerda yana kimdir bormi? Javob все это нашел, короче. Бля, вон там я не понимаю, кто-то есть или нет. Ne uyg'otasan, uxlayotgandim. Ay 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 ay. Kimdir topildimi, nima bo'pti? Xullas o'rtoqlar, Babrello hozir bu yerda Javoh bilan Zafarroq ketdi. O'zi eng birinchi bo'lib men topilaman deb o'ylayapti. No me mires con esos ojos. Do'stlar, shunaqa mehnat uchun like va obuna bo'lishingizni chiqasiz. Hey, biza mehnat qildik. Bu tarafdan chiqishyapti. Ana, ana, mana. Yashning, turing. Ana fonar, mana bitta tushish kerak. Tushish kerak, tushish kerak, tushish kerak. Так, necha odam qoldi? Bu yoqqa chiqing, berkinglar, chunki bizni ko'rib ko'ra oladi dedi. Bo'pti, shu shuni. Chiqib ko'ring. Surashtirib turing bo'lsa. Bo'ldi, bo'ldi. Chiqib ko'ringlar. Ey, nima qilasan bu yerda? San просто tirganga ishonmayman, qoch. И? Это что за клоун? Чё, ты Bu joyda Ahrorni yugurib yurganini ko'rdim. Тупой, нельзя бегать! Почему? Kim? Jinnimisiz, брат, bitta joyda turasiz. Sizlar nima aytmadinglar? Bu geniy egoist Shahruz bilan bekinmachoqda bizadan qochib yuribdilar ekan. Прикиньте. Qayerda boydan beri demay, Ahror olib chiqarib yuribdimi? Silim ketdi, uyg'ur. Bu jinni qochib yuribdi bizadan, прикиньте. Bunaqa shart yo'q edi. Брат, aytdim, man bekinmachoqda bitta joyda o'tirasiz, yugurmaysiz deb. Voy, Jinni yugurib yurganini qaranglar. Voy, mamiki. Voy, pishir, topil, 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 topil. Shohir, seni topildi. Ahror! Kamera taqib qo'y. Shahruz ekan, topishdi. Kameraga qarang. To'xta! Tegma. Senga savol berdim. Qachon kelyapti? Qochib ketganingni qara. Eng qizig'i, men ikkalasini topardim. Ahror qochib ketdi, ham baribir topildi. Man deb qochdim, man deb topildi. Shohir sevigan ham o'zim topdim o'rtoqlar. Omonxon! Topolmasdingiz. Topardim. O'rtoqlar, men aytdimmi, tepada ham odam bor deb. И все, mana bu yo'l yaxshilab qaramagan, men topdim. Все, kommentariyni yozishni o'zinglar bilasizlar. Bu yo'l gay. Aha. Kim qoldi вообще? Ice Jeko. Короче, do'stlar, hozir bizada obunachi bilan Jeko aka qoldilar. И necha vaqt qoldi bizada? Yana yarim soat примерно bor ekan, прикиньте. Kim qoldi? Ayshokmi? Qattaligi, Ayshokni qattaligini aytsam pul berasizmi? Necha pul berasiz? 500 ming bersangiz. Yo'q, 100 ming. 200 ming. 200 ming. Zafar ikkalamiz o'sha yerda o'tirgani uchun kiyimizni химчистка ga berishimiz kerak. 200 ming. Всё, ketdik. Babur! Mana Jeko, mana bitta. Mana bitta. Ana. Yes, sir. Hech kim yo'q. O'rtoqlar, bilmayman, o'yin yana qancha cho'ziladi. Man mazza qilib. Voy, boshim og'riyapti. Nafas yetishmayapti bu yoqda borib. Tor joyda yotibman-da. Mana shu turganini bilaman, chiqing, bo'ldi, topdim. Bo'ldi, topdim, chiqing. Bo'ldi, ko'rib turman. O, ne? Mana ko'rib turman. Chiqing, bir cho'zib kirsin. Chiqing, bo'ldi. Bilmadim, короче. Belim og'rib qoldi. O'rtoqlar, короче, belim og'rib qoldi. Bobriola ham topsam bitta bo'lsam odam. Короче, biza чётки yangi joy topdim. Men hozir o'tamiz bu yerda. Ay, oyog'im! Свет tushib ketdi oyog'imga. Shunaqa ham дух bola bo'ladimi? Kimdir millionni yutadimi deyman. Omonxon, 12 minut qoldi. Мне кажется, с той стороны тоже кто-то есть, понял? Батута? Внизу. А, вот так. Видно? Думаю, никого нет там. Тем более Джеку, блядь, по-моему, Да, вот. Рге надо, да? Неправильно. Николай, иди-ка. Hamma tushunib kirdim. Ha? Jeko akam topildi. Biz o'ylandik, то, что Jeko akam bu yerga kirishga jirkanadilar. И lekin YouTube'ga o'ynabdilar. Hop, shunda kim qoldi? Obunachi. Прикиньте, do'stlar, obunachi finalda. Hozir biz 8 minut ichida topmasak, yutadi. Qisqa bo'lib ketganligi nima? Брат. Qara. Брат, mana bunga qarang, mana bunga. Kimni съёмка si? Valla, valla, o'zim. Кстати, тебе не идет без меня. Ладно, biz ketdik. Короче, obunachimizni topishga 8 minut qoldi. 5 minut, 5 minut qoldi. Do'stlar, obunachi prям реальный kontent qilyapti hozir. Oxirgi 5 minutda biza полный Sky Parkni aylanib chiqdik va baribir obunachini topmadik. Короче, do'stlar, men o'zi taslim qilgim kelyapti, chunki topamayapman, lekin 1 millionni bergim kelmayapti, do'stlar. Nechi pul berasan? Aytaman, реально aytaman. Реально aytasizmi? Да. Xullas, Bobur aytishi bo'yicha agar men подсказка bersam bunga, Ice Pick. Bir tiyin pul olmar ekan. Ice Pick bilmaydi, obunachi. Lekin siz meni yaqin do'stimsiz. Но, men odamlarni sotmayman. Oh, respect, respect. Lekin necha minut qoldi? 2,5 minut qoldi. 300 ming. Я тебе говорю подсказку, но ты его все равно не найдешь. Брат, boshqa variantingiz yo'q. Omonxon, 1,5 minut qoldi. Ishim berkinmaganmi? Manmikan? Endi e'tibor bilan eshitinglar. Bu xonada obunachi bekingan, lekin u eshikdan emas, a boshqa joydan bo'tga kirdi. Lekin bizda qoida bor edi. Texnik xonalarga umuman kirish mumkin emas. Shuning uchun Omonxonga o'tga kirish mumkin emas dedilar. Lekin endi nima bo'lishini hozir ko'rasizlar. Hozir, короче, Omonxon kiryaptilar. И operator kirmadi. O'shaning uchun ketib yubordilar. Yutaman deb o'ylayman lekin. Do'stlar, короче, 9, 8, 7, 6, 5 biza yutqazdik. Ha, do'stlar, biz hozir obunachiga telefon qilyapmiz va Aka, uni oldiga uydaman, boramiz. meni topib ketib qoldi. Icepick, ты выиграл. Где ты? Клянись. Yutdingiz, yutdingiz, брат. Брат, ты выиграл. Не выходи, не выходи, мы к тебе придем. Qayerdasan, aytga? Под горкой, брат. Под горкой? Какая горка? Которая главная, самая большая. Men o'sha yoqqa tushmoqchi bo'ldim va u yoqqa kirmoqchi bo'lganimda menga kirish mumkin emas dedi. Ну-ка, yuringchi. O'tda, o'tda o'tirish mumkin emas. Jinnimi bu? Easy kirib topib chiqardim. Endi kim yutishini aniqlash vaqti keldi. Do'stlar, bizada hozir такой спорный момент bo'lyapti. Obunachim bilan Jakovans oxirgi topildi. Hozir kim yutishini aniqlaymiz. Yutqizgan odamlar ovoz berib, shunaqa qilib kim g'olib bo'lishini aniqlaymiz. Obunachiga ovoz berish uchun yashil rang, Jeko uchun esa qizil rang. Kimda ko'proq ovoz bo'lsa, o'sha yutadi. Sizni fikringiz bo'yicha kim yutadi? Kommentariyada hozirgina yozib qo'yinglar. 1 2 3 давай. Ko'taringlar, ko'taringlar, ko'taringlar. O'ylanyaptilar, o'ylanyaptilar. Bo'la qolinglar. Oybek aka, siz oxirgi ovozingiz. Давай, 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 давай. Сухую, 7-1 ga. Jeko! Yetib Ket, aytib ket nimadir xohlasangiz. To'xtanglar, men hozir честно yutdimmi? Реально честно. Голосование da yutdingiz. Голосование da Jeko. Узкий круг byudjetiga 1 million. Men boyagi gapim esinglarda. Mana topish bandasiga emas. Конечно, eslatib o'taman. Mana shu videodan necha ming obunachi kelsa, shu miqdorni 200 ga ko'paytirib, g'olibga beraman. Misol uchun 5 ming obunachi kelsa, Jeko Winesga 1 million so'm beraman. 10 ming obunachi kelsa, 2 million so'm beraman. Поэтому Jeko akamni поддержка qilish uchun Obuna bo'lish esingizdan chiqmasin va bu kanalda yana katta-katta videolar chiqadi. Mana bitta oxirgi video, mana bitta esa sizga yoqishi mumkin video. Obuna bo'linglar, Jeko akamni tabriklaymiz va bu Baburella kanali dedi.